Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugun biz siz bilan biosfera haqida Vernadsky ta'limoti mavzusida ma'ruza tinglaymiz. Ma'ruzani quyidagi reja asosida olib boramiz. Biosferaning paydo bo'lishi, biosfera uning chegaralari va tarkibi, biosferaning tarkibi, undagi tirik moddalarning funksiyasi va biomassasi, biogen migratsiyasi, biosferaga inson omilining ta'siri. Yer yuzidagi tirik organizmlar tarqalgan, ularning doimiy ta'siri ostida bo'lgan va faoliyati mahsulotlari egallagan qobiq biosfera deb ataladi. Biosfera so'zi yunoncha so'zdan olingan bo'lib, bios hayot, sfera qobiq degan ma'noni anglatadi. Biosfera yerning qattiq qobig'i, litosferaning ustki qismi 3 kilometr chuqurlikkacha, havo qobig'i, atmosferaning quyi qismi, troposferaning 15 kilometr balandligigacha va suv qobig'ida, ya'ni gidrosferani 11 000 kilometrgacha o'z ichiga oladi. Hayotning yuqori chegarasi sayyorani ultrabinafsha nurlanishdan himoya qiladigan ozon qatlamidan o'tkaziladi va biosferaning umumiy qalinligi 33-35 kilometr deb belgilanadi. 1875-yilda bu tushunchani ilk marta avstriyalik geolog olim Zyus qo'llaydi. Yerning alohida qobig'i geosferalarni o'rganayotganida hayot tarqalgan qobiqni u biosfera deb ajratadi. Quyidagi slaydda biz biosferaning ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ko'rsatilyapti sizga litosferadan, gidrosferadan hamda atmosferaning troposfera qismidan ozon qatlamigacha bo'lgan masofani biosfera deb olib ko'rsatilyapti. Biosfera haqidagi ta'limotning asoschisi rus olimi akademik Vernadsky hisoblanadi. Vernadsky birinchi bo'lib yer sayyorasi evolyutsiyasida organizmlarning ahamiyatini ochib beradi. Biosferaning biogeoximik o'rganishini boshlaydi. Biosferaning hosil bo'lishida abiotik, biotik va nobiotik bosqichlar ajratiladi. Abiotik bosqichda sayyorada hayotning vujudga kelishi va rivojlanishi uchun sharoitlar yuzaga keladi. Bu taxminan 4,5 va 3,5 milliard yil oldin bo'ladi. Biotik bosqichda 3,5 milliard yil oldin dastlabki tirik organizmlar paydo bo'la boshlashi va bu suv muhitida kuzatiladi. Biosferada hozirgi 500 mingga yaqin o'simlik navlari va 1,5 milliondan ziyod hayvon zotlari mavjuddir. Nobiotik bosqichning shakllanishida asosan 40-50 ming yil oldin boshlangan deb hisoblanadi. Biosferaning umumiy massasi boshqa qobiqlardan farqlanadi. Yer qobiqlarini biz quyidagicha bo'lamiz: litosfera, gidrosfera, atmosfera va biosfera. Bu jadvalda ularning og'irliklari keltirilgan. Yer yuzidagi barcha tirik organizmlar yig'indisini Vernadsky tirik modda yoki biota deb ataydi. Vernadsky bo'yicha biosferaning quyidagi tarkibiy qismlari ajratiladi. Biota bu barcha tirik organizmlarning yig'indisi. O'lik modda hosil bo'lishida organizmlar qatnashmaydigan tog' jinslari, suv minerallari va boshqalar hisoblanadi. Biogen moddalar organizmlar hayot faoliyati mahsuli sifatida hosil bo'lgan ko'mir, neft, gaz va boshqalar misol bo'ladi. Oraliq modda biogen moddalarning nobiogen kelib chiqqan mineral jinslar bilan aralashmalari, tuproq, slanetslar va boshqalar misol bo'la oladi. Tarkibida energiya yoki uglerod miqdoriga asoslangan ma'lumotlar bo'yicha biosferadagi tirik biogen va oraliq moddalar miqdori nisbati 1:20 va 4000 ga to'g'ri keladi. Biota massasi eng kichik bo'lishiga qaramay, yuqori xilma-xillikka ega va o'z tarkibini million marta tezroq yangilaydi. Akademik Vernadskyning ta'limoti bo'yicha tirik organizmlarning birgalikdagi faoliyatini yer yuzasi tabiatini o'zgartiradigan geologik kuchga qiyoslaydi.
Evolyutsion taraqqiyoti davomida tirik organizmlar biosferadagi hozirgi sharoitlarni yuzaga keltirgan. Biosferadagi moddalarning umumiy massasi biomassa hisoblanadi. Biosfera massasining asosiy qismi, ya'ni 98,6%ni quruqlikdagi o'simliklarga to'g'ri keladi va yalpi biomassaning kimyoviy tarkibini belgilaydi. Dunyo okeanining biomassasi biosfera biomassasining 0,57%ni tashkil qiladi, lekin mahsuldorligi juda ham katta hisoblanadi. Biosferada modda va energiya aylanma harakatlari to'xtovsiz amalga oshadi. Moddalarning aylanma harakati deganda kimyoviy elementlarning ko'chib yurishi yoki migratsiyasi tushuniladi. Kichik biologik va katta geologik aylanma harakatlar mavjud. Biologik aylanma harakatda qatnashadigan organizmlarning produtsentlar, konsumentlar va retsensentlar guruhlariga bo'linadi. Produtsentlar uglerod, quyosh energiyasi va suv ishtirokida organik mahsulotlarni yaratadi. Konsumentlar birlamchi mahsulotni iste'mol qiladi va retsensentlar organik moddalarni parchalaydi, neorganik moddaga aylantirib beradi. Yashil o'simliklar quyosh energiyasidan foydalanib, o'zlaridagi plastidalar natijasida tirik moddalarning birlamchi mahsulotini hosil qiladi va karbonat angidridni o'zlashtirib, kislorodni ajratadi. Hayvonlar o'simliklar bilan oziqlanadi va natijada kislorodni o'zlashtirib, karbonat angidridni yana atmosferaga ajratadi. O'lik hayvon va o'simliklar qoldiqlarini hasharotlar, zamburug'lar, bakteriyalar va boshqalar parchalaydi. Mineral yoki noorganik birikmalarga aylantiradi. Ular tuproqqa tushib, yana o'simliklarga kerakli bo'ladigan mineral o'g'itga o'zlashtiriladi. Katta aylanma harakatda ushbu jarayon quruqlik va okean o'rtasida amalga oshadi. Vernadskyning ta'limoti bo'yicha aylanma harakatda ishtirok etadigan moddalarning quyidagi 5 ta asosiy vazifasi ko'rsatiladi. Gaz funksiyasi. Atmosferadagi asosiy gazlar tirik organizmlar faoliyati natijasida vujudga kelgan va doimo yangilanib boradi. Keyingi funksiyasi biogen moddalarni to'plash funksiyasi. Organizmlar tanasida ko'plab kimyoviy elementlar to'planadi. 3-funksiyasi oksidlanish qaytarilish funksiyasi. Temir, oltin gurgut, manganiz, azot va shu kabi boshqa kimyoviy elementlarning biogen migratsiyasini ta'minlaydi. Tirik organizmlar ishtirokida oksidlanish qaytarilish reaksiyalari millionlab marta katta tezlikda amalga oshadi. Biokimyoviy funksiya. Tirik moddaning ko'payishi, o'sishi va ko'chishi o'lgan organizmlarning parchalanishi va chirishi bilan bog'liqdir. Va oxirgi 5-funksiyasi insonning biogeoximik faoliyati, organik moddalarni, masalan, ko'mir, neft, gaz va shu kabilarni ko'plab chiqarish va ishlatish funksiyasi. Yer yuzasida tirik moddaning asosiy sayyoraviy funksiyasi fotosintez jarayonida quyosh energiyasini bog'lash va uni zaxiraga o'tkazishdir. Organizmlar tog' jinslarining nurashida, tuproq hosil bo'lishida, relyef shakllarining o'zgarishida, qazilma boyliklarining paydo bo'lishida va atmosferaning hozirgi tarkibini vujudga keltirishda katta ahamiyatga ega. To'xtovsiz davom etadigan va tirik organizmlar faoliyati tufayli tartibga solinadigan moddalarning doimiy almashinishi biosferaning o'ziga xos xususiyatidir. Atmosferada sarf bo'ladigan kislorod joyini fotosintez doimo to'ldiradi. O'simliklar karbonat angidridni yutib, organik mahsulot yaratadi. Biosferada suvning almashinuvida tirik moddalar katta ahamiyat kasb etadi. Biosferadagi organizmlar azot, kaliy, kremiy, fosfor, oltin gurgut va boshqalarni aylanib yurishda bevosita ishtirok etadi. Biotik aylanishda millionlab tonnalab fosfor va azot, katta miqdordagi kalsiy, temir hamda juda ko'p miqdorda suv ishtirok etadi. Suvning aylanishda bug'lanish, transpiratsiya jarayonlari muhim rol o'ynaydi. O'simliklarning yer ustki qismlari tomonidan suvning bug'lantirilishi ko'tarish kuchini hosil qiladi. Tuproqdan eritmalarni oladi. Ular o'simlikni suv bilan birgalikda mineral tuzlar bilan ta'minlaydi. Suv tuproqdan bu holatidagi atmosferaga ko'tarilib, saviydi. Keyin kondensatsiyalanib, yomg'ir holda yana quruqlikka yoki okeanga qaytib tushadi.
Biosferada karbonat angidrid ham davriy aylanadi. Atmosferada 0,3% karbonat angidrid mavjud. Fotosintez jarayonida o'simlik atmosferadan karbonat angidridni yutadi va organik modda hosil qiladi va oziqa zanjirlari orqali hayvonlarga o'tkazadi. Uglerod o'simliklar va hayvonlarning nafas olishi va boshqa jarayonlarda ajraladi. Vernadskiyning ko'rsatishicha, tirik organizmlar biosferada kimyoviy elementlar migratsiyasi ko'chib yurishining asosiy omillaridir. Bu migratsiyani ikkita qarama-qarshi, ammo bir-biri bilan o'zaro bog'langan jarayon keltirib chiqaradi. Quyosh energiyasi hisobiga anorganik tabiat elementlaridan tirik moddaning tarkib topishi va ikkinchisi organik moddalarning energiya ajralib chiqishi bilan birga davom etadigan yemirilishi. Bunday yemirilish jarayonida organik moddalar mineral moddalarga aylanadi. Har xil moddalarning migratsiyasi qobiliyati mutlaqo bir xil emas. Lekin davriy sistemadagi kimyoviy elementlarning ko'pchiligi biosferada faol holatda migratsiyalanish qobiliyatiga ega. Shunday qilib, biosfera yerda hayot vujudga kelgandan keyin va uning bir necha milliard yillar davomida rivojlanishi hamda evolyutsiyasi natijasida hosil bo'lgan juda ham murakkab va bir-biri bilan bog'liq bo'lgan tizimlardan tashkil topgan yer kurrasining noyob qobig'i hisoblanadi. Global miqyosda biosferani ekosistemaga qiyoslasa bo'ladi. Bu ekosistemaning har bir tuzilishi elementi biron bir sabab bilan o'z funksiyasini bajaray olmay qolsa, u vaqtda biosferaning normal hayotiy jarayonlari buzilib, biokimyoviy muhitning buzilishiga va hatto ba'zi bir holatlarda biologik individlarning mutlaqo yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'ladi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, hozirgi fan va texnika taraqqiyoti davrida insonning ta'siri birinchi navbatda biosferaning mahsuldorligiga, uning energiya balansiga qaratilgandir. Shu tufayli insonda tabiatga bo'lgan ongli munosabatini, tabiatdan oqilona foydalanish munosabatlarini to'g'ri tartibli yo'lga qo'yish biosferadagi kechayotgan biologik xilma-xillikni o'z joyida va rang-barangligini ta'minlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.